Farida xan kursumuzu başlığı 2 metrə çıraqlı şeir ilə başlamaqçıyam. Nə gördünüz? Bayramı? Əlbəttə. Paxta tersən şunday ter, çanağı da qalmasın. Qızını sevsən şunday sev, ortağı yam qalmasın. Qalay, bir gün digəndə tugazıb bit qızıb yazıb çıxıb. Uy yazırsın. Rosta. Mən qanaq gıc mənanı. Məndə bir şeir var. Doğa qəyi. Ya eşdin eşdin. Ta triktir təbiət, ta qıyaş saçkəy kinur. Uç igiz bardır çünçə, uç bu söz yandaş bolur. Mahru mihru maharat, almu ilmu amal. Aşqu işqu maşaqqat, şairu şiiru şu. Çindiz mi? Mən sizinə sevgən edim almanın aqı, axırsız ekən siz hesab tarı xaqı. Kursunu başlayımız. Assalamu alaikum, hürmetli bunçalar zorsan kursunu aşağıdayım okulistarı. Sağ mısınlar, aman mısınlar, keyfiyetle yakışı mı? Keyfiyetle kardayım, Allah boladı çünkü biz de tamaşa kılışı yaptı. Harika kankanın, kulüge iki mahal ifirge çıkarmız, yenge şunday tamaşa bile bizi sağını kutuşu yaptı. Elbette. Böyle yapsız mı? Endi bunda hemen sizde mani kıssam kattı da doğru mu? Aytma sezem, ya koy. Elbette. Mahtan bey, mahtan. Kötter beysiz, cüneyem bir akıllıysiz. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Aysel tomoshabinlarimiz, yurtdoshlarimiz, biz ko'rsatuvni boshladik. Albatta, biz bugun yana bir bora Chorsu dehqon bozoriga yetib keldik. Bizni ko'rsatuvimizni ko'ring, mabodo qarindoshi chiqib qolishi mumkin, chori chiqib qolishi mumkin, kampir chiqib qolishi mumkin. Xullas, mazza qildi qolingizlar. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Ketdi. Omad sizga. Sizga qomat, menga omad. Assalomu alaykum. Yo'q. Men bularda intervyuxmi o'y? Assalomu alaykum. Alaysiz. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Men o'qib joyda bo'lmay qo'yibdi. Nima shamol uchirdi endi bozorga? Nima ishga chiqding? Ishga keldim. Bozorda ish. Kayfiyat yaxshimi o'zi? Yaxshi. Sizdan bor, kimni g'ibat qilyapsizlar? Yo'q, hech kimni. Maktabda o'qiysizmi yo universitet? Universitetda. Vo, qayerga kirdingiz? Vetmit. Kim bo'lib chiqasizdan? Nima soha? Laboratoriya. Qaysizmi? Oha, maktabda qaysi fanni yaxshi o'qigansiz? Biologiyani yaxshi o'qigansiz. Demak, san'atga qiziqmadingiz. Birinchi rol asosan deyman deb o'tiribsiz. Qishloqda ko'tarmay turibsizda. Shunaqa qilmaydi. Mana tasavvur qilib ko'ring. Aytaylik, turmushga chiqqaningizda O'zbekistonda 3 ta san'atkor Pekinga to'yiga kelsa, kimlarni chaqirgan bo'lardingiz? Muhammad Siyo, Rayhon, Sevinch. Umido. Nimaga aynan bularni tanladingiz? Yaxshi ko'rasiz hujjatlarni. Kimga qo'shilsam bitta birga ijro qilamiz. Yo'q, yo'q, aytmayman. Qabul bo'lsam-chi? Qabul bo'lmaysizmi? Qabul bo'lsa bitta savol edi. Mana telefon gaplashamiz-ku. Nimaga alo deymiz? Samarlı deyiz. Ha, eshitaman deyman. Eshitaman. Birinchi sevgi sor nechi sinfda bo'lgan? Bo'lmagan. Ya qo'y siz. O'z mana studentlik davriga kirdingiz-da hozir. Qaysi biri yaxshi ekan, student bo'lishmi yoki maktab o'quvchisi bo'lishmi? Student. Nima asa? Qiyin emasmi? Emas. Ota-onangiz qayerdalar? Uyda. Hozir oynay jahon qani ko'rib turishgan bizlarga yaxshi ko'rsangiz aytib qo'yasiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatingiz a'lo ekan. Bunga sabab nima? Qanday boshlandi o'zi? Kayfiyatim a'loligi kechki ko'rsatuvlarni ko'rganimizda xo'jayinim aytuvdi. Salom yo'llasang kimga yo'llaysan? Yoningga kelib qolsa dedi, sizga aytuvdim. Ana bo'lmasa yaxshi. Xolis ekan-da. Albatta, kayfiyatim yaxshi. Qo'ng'iroq qilamiz hozir bo'lmasin. Qani sezib qolmasalar keyin olib ketamiz. Eshitmaydi-da. Bo'lmasam mana o'sha mikrofon. Xo'jayinimni hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Ko'rsatuvlar juda ham pozitiv, kayfiyatlarni ko'taradi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ko'radigan ko'rsatuvda bu. Ana maslahatda eng zo'ri bo'ldi. Ko'rdim, kichkinaga ham, kattaga ham to'g'ri kelaveradi. Hozirgi kunda insonlarimizga nima yetishmayapti, nima kamlik qilyapti? Mehr muhabbat. Mana shu mehr muhabbat tiklash ilojisi bormi? Bor. Nima qilaman? Bir-biriga e'tiborli bo'lsa, menimcha mehrli, muhabbatli bo'lsa kerak. Baxtlisiz, to'g'rimi? Albatta, baxtliman. Bunchalar zo'rsan. Shamol uchirdi bir Chorsu bozoriga. Sumalay sot, sumalay sotas. O'zingiz yerlab sotyapsiz. Ha, qanday bo'lyapti savdo? Voh, kechagi yo'l beraman tuman. Ha, rahmat. Sumalay yesam kimin turibman? O'rnimga turib turaman deysizmi? Sumalay bo'laman. Shunga bepul berib o'raman. Kayfiyatingiz zo'r ko'rsatyapti. Yaxshi, xudoga shukr. Mabodo kayfiyat buzilsa nima bilan kayfiyatni ko'tarasiz? Futbol bilan kayfiyatni ko'tarasiz, ko'tarishim kerak. Futbol o'ynaysizmi yoki ko'rasiz? Ko'raman. Qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Nasab. O'zimizdan. O'zimizdan. Demak, o'zingiz siz qanaqa muxlislik toifasidasiz? Ba'zilar bor, haligi mukkasidan ketib muxlislik qiladi-ku, masalan, jamoa yutqizib qo'ysa, so'kib, uydagilar aramini olib. Nomard. O'yin olmasang, o'rtaga tushib nima qilasan? Aylaki safar yutadi. Ha. Savol birinchi muhabbat ismi nima edi? Nima ham deyman endi? Nima ham deya olaman? Birinchi muhabbat shu sovchi bo'ldi, chiroyliq shu tamom. Kampiring. Baxtlimisiz? Baxtli. Bunchalar zo'rsan. 100% dan kayfiyatingiz nechi foiz sizda? 78%
bo'yicha 78% aynan. Sonni yoqtiraman. Do'st deganda nimani tushunasiz? Do'st deganda shu hamisha yonida turgan inson, kerak bo'lsa borini beradigan kishilarni tushunaman shunaqa. Xiyonat qilgan do'stlaringiz ham bo'lganmi? Hozircha yo'q. Mana shu holat bo'lsa, siz ular bilan munosabatingizni qanday ushlaysiz? Agar xiyonat qilsa, indamay ketaman. Agar bironta sababi bo'lsa, munosabatni tiklashga harakat qilaman. Mana shu darajaga yetishingizga kim sababchi? Shu ota-onaning tarbiyasi. Onajoningiz bilan bejoningiz hozir qayerdalar? Uyda. Yo'q, qaysi viloyatda demoqchiman? Qashqadaryoda. Telefonlari bormi? Bor. Shu dona so'z sizni yaxshi ko'raman. Shu so'zni qachon aytgandingiz ota-onangizga? Qachon aytdim-a? Ha, esimda yo'q lekin. Bilasizmi? Yaxshi ko'raman har doim. Ko'nglimda bor. Chiqara olmaysiz, to'g'rimi? Ha. Nima deb o'ylaysiz, hozir ayni paytdami qo'ng'iroq qilib, ularni yaxshi ko'rishingizni aytsangiz? Yo, ayni paytda emasim. Nimaga? Qachon aytish kerak deb o'ylaysiz? Yo'q, aytaman o'zim. Ha, shunaqa. Siz kamera orqali ham ichishingiz mumkin. Kechga aytaman o'zim telefon qilaman. Bo'ldi, mana va'da berdilar. O'zbekiston ahli ko'rib turibdi. Uydagilaringiz ham ko'rsin. Xafa bo'lib qolishmasin. Ayting albatta. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Bizlar. Jonli efir tez salomlashing. Assalomu alaykum. Qo'lingiz ko'ksingizga qo'yib kelinchalar deb. Assalomu alaykum. Kayfiyat qiling. Yaxshi. Mashaqqat chiqdingiz bozorga. Qo'shganimizga kiyim olish uchun. Kimga? Balamizga, qizimizga. Ona bo'lish kuni ko'rdinglar. Necha yoshda turmushga chiqib ketdinglar? 19 yoshda. Hozir turishinglarni 18 yosh ko'rinib turibdi-ku. Voy, uyiga beryapti, o'qishga kirmaganingiz. Yo'q, o'qishga kirganmiz. Ammo o'qiysizlar. Qiyin emas meni ham o'qish, ham oila ro'zor, ham farzandinglar bor ekan. Eplayapsiz, o'g'lingiz. Qabul qilasizlar meni hozir. Kim qarayapti farzandinglarga? Qaynonamiz, bor bo'lsin, rahmat. Oyjon. Qaranglar mana. Sizlar pochcham ota-onalarni Oyjon adajon deysizlar, to'g'rimi? Ha. Pochcham sizlar uydagilarni nima chaqiradi? Dada, aya deydi. Ha, sizlar kichik. Bizda ham shunaqa. Hozir qaynonangizga qo'ng'iroq qilib yaxshi ko'rish deyapsiz. Ha, aytaman. O'zi aytib turibsiz. Ha. Qani hozir? Siz qaynonangizga siz onajoningiz emas. Aytolmayman deyman. Shato ochib qoldim. Bugunizga. O'tib turingiz, aytib qo'ymang. Assalomu alaykum, Oyjon. Allo. Oyjon. Oyjon, qanla? Ishlar aytdim deyman. Aynan Oyjon xon qalay aytib qo'y. Oyjon, sizni yaxshi ko'raman. Siz ham Oyjon xon qalay, qani? Yaxshi ko'raman, Oyjon. Baxtimizga sog' bo'ling. To'yingizga qaysi san'atkor kelishini xohlaydingiz? Shahzoda. Sizdachi? O'ylab ko'rmagan ekam. O'ylab ko'ringchi qani. Shahzoda nima yoqadi? Xudoyo qadim. Sog' bo'linglar, yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bunchalar zo'rsan. Hozirgi obrazingizning qizil shapkachaga o'xshatdi. Красная шапочка. Ага. Ош, нимага бугун мана шунака образдасыз? Не знаю, нравится красный цвет. Бурлар еп койшмаяптымы? Йо-йо-йо. Хаммасы яхшы то. Хаммасы яхшы. Бахар яқтырасызмы? Севаман. Бахар башка фасылларда нимасы билан ажралып турады? На русском можно же, да? А, русмысыз өзі? Да. Йоқ, өзбек тілінде яхшы гапырар екенсіз, мен сіз өзбек деп ойлапман. Йо, русма. Майлы, харакат қылың өзбекше сөздерді айтышқа. Хорошо. Қышта суық болады. Летом слишком жарко. Да. Бахарда гүлі chiqadi. Bahorda sovuq ham emas, issiq ham emas. Shunisi zo'r. O'zingizni yoqtirgan sevimli xonadangiz bormi? Men hamma qo'shiqlarni eshitaman. Bilasizmi, rus estradasidan keling, hozir ruslarning milliy qo'shiqlaridan biri Kalinkani aytsak birgalikda. Malinka, malinka, malinka moya, v sadu yagoda, malinka, malinka moya. Sizning shurtog'ingiz bormi-la? Ha, bor. Yaxshi ko'rishingizni har kuni aytasizmisiz? Da, конечно. Без этого никак. Qanaqa insonlar ular? Siz o'ylagan, siz o'sha tasavvur qilgan ideal insonmi? Da. Siz bugun aytdingizmi? Uxlayaptilar hali. Hali uxlayaptilar. Hozir qo'ng'iroq qilsak bezovta qilib qo'ymaymizmi? Ko'tarmaydilar. Bo'ldi, bo'lmasa. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Voy. O'zini ko'rdim. Qalay bo'ladi pomidor bodring savdo? Bo'ladi, zo'r, normal. Yaxshimi? Yaxshi bo'ladi. Kamchilik yo'qmi? Kamchilik umuman yo'q. Siz nima unaqa odam bo'lib ketdingiz? Qanaqa odam? Anu amakilar, bir buvijonlar kelsa qimmat sotyapsiz. Chiroyli qiz kelsa anu kuni ko'rdim. Menga 6000 sotdingiz, unga 3000dan berib yubordingiz. Nima degan gap bu? Qo'yda shunaqa yozilgan daftarida. Qo'yda shunaqami? Oy, yangi ham ko'rsa shunday qoida qiladi. Har kim ko'rib turadi. Indamaydilar. Indamaydi. Ha, qo'rqmasangsiz-da yangimdan. Umuman qo'rqmayman. Yaqraysiz. Qo'lingiz qaltirayapti-yu degan qarab. Xotindan qo'rqmayman, qo'rqib qolasiz. Ya uyga borsa keyin qablasan. Bitta pochim bo'ldimi bugun? Bo'ldi, xudo. Qalay bo'ldi? Bo'ladi, normal. Eng rekord qanaqa bo'lgan? Qachon bo'lgan? Rekord yozda bo'ladi-da. Ha, yozda. 3-4 tonna sotamiz. Kulgami qanchada? Bir kunda. 1 kunda 3-4 tonna. Men xotindan qo'rqmayman deysiz, to'g'rimi? Pulni olib bergandan keyin qo'rqmaysiz. Yo'qmi? Hozir qarang, qo'ng'iroq qilib, masandan qo'rqmayman xotin deya olasizmi? Ha, deyaveraman. Oling telefonni.
Birinchi yaxshi ko'rishingizni ayting. Ne to'xtang, birdaniga dab durustan aytib qo'ymang. Ona seni yaxshi ko'raman deysiz, keyin senga bitta gapim bor. Ansalam, asandan qo'rqmayan deysiz. Yana kalta yegis kelyapti mitsalach. Ya, ya, unaqa demaydi. Ha, xotin seni yaxshi ko'raman. Lekin sendan qo'rqmayman. Avoz o'chib qoldi-yu. Bu jimlikni alomati bilasizmi nima? Alomat yaxshi bo'ladi, xijolat. Yaxshimi? Yo, menga farqi yo'q. Men intrib ketaman, uyga boradigansiz. Ha, baribir ikki oyda boraman. Menaki turmush mush degan gap bor-ku. Meni xafa qilib qo'ysangiz. Kechirim tariqasida nima qilasiz? Bir shirin so'zmi, shirinlikmi, gulmi? Bir 200 dollar bersiz bo'ladi-da o'zi. Ko'ryapsizlarmi? Haqiqiy erkak xursand bo'lib ketadi. 200 dollar bilan qala mana. Ha, bo'ldi. Yanga tez-tez xafa bo'lib turavering. Xudo turavering. O'zingizdan o'zingiz xafa bo'lasizmi? Ishondaymi o'zi hammasi? Ha, safmi? Xotin ishonchli safmi yo pul ketib qoladigan safmi? Saf ishonchli safmi. Sog' bo'ling aka. Bunchalar zo'rsan. Shu akaga qarsa aytaringlar xotirdan qo'rqmasin. Gap yo'q. Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Bering, yukingiz ushab yordam berib turaman sizga. Kayfiyatingiz qalay? Yaxshi. Bozorga chiqdingiz? Narsa olishga tushdim. Sizni tanidingizmi? Tanidim, zo'rdan sizlar. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdamiz. Bunchalar zo'rsiz. Nima siyoqat sizga bu ko'rsatuvni? Yaxshi, hammani xursand qilib yurasizlar. Ota-onalariga salom yo'llaysizlar. Yaxshi ko'raman deb aytadi. Shu kunlarda kimni sog'inyapsiz? Opalarim. Opajonlaringizni. Sinlarim bor. Hayot bilan? Hayot. Ko'zingizga yosh kelib ketdi. Anchadan beri ko'rmayman. Qayerdalar hozir? Qo'ylarida chiqolmayapman. Qo'la chaqa bilan omora bo'lib, nabaralar bilan. Opa, meni yo'qlab keling. Yarim ko'nglim to'qlab keling. Sen hozir xursand deb kelyapti dedim, qizimni ko'rdim, hozir katta qizimni. Noberdi, u narsalar olib berdi, endi ketyapman. O'sha ota-onam o'tib ketganlar. Ota-onangiz hayot bo'lganlarida siz vaqtida aytganmisiz yaxshi ko'rishingizni? Yaxshi ko'rishim aytganman. Har haftada borib, hamma narsa olib, xursand qilgan. Armoningiz yo'q shunda, to'g'rimi? Armonim yo'q. Mendan rozi bo'lib ketishgan. Bu ko'z yoshlaringiz quvonch ko'z yoshlari, to'g'rimi? Baxtlilik ko'z yoshlari. Xo'jayinim bor, 5ta farzandim bor, shular bilan quvonib yashayman. Vaqt deganda nimani tushunasiz va baxtga kimlar kiradi? Ota-onam bo'lganda u ham baxt. Farzandlar bilan yashasa u ham baxt. Xo'jayin bilan qo'sha qarib yashasa, bolalar rohatini ko'rsa ular ham baxt. Hamma oila jam bo'lsa shu baxt. Xursand bo'ldim deysiz ana. Har doim ko'rib boraman. Bunchalar zo'rsanni qo'yib beringlar menga. Xursand bo'laman. Eshitaman, mana shunda mehribon. Odamlarga, ota-onalarga qanaqa yaxshilik qilishlarini o'rgatishadi. Endi o'shanga xursand bo'lib ko'raman sizlarni. Bunchalar zo'rsan. Qodi mana shab kecha. Yoshim 73 ga kiradi. Yo'g'e, alda meni. O'zimni asramasam bo'lmaydi. 27 yil sport vazirligida ishladim. 3 karra O'zbekiston chempion, taekwondo milliy attestatsiya vitse-prezidentiman. 6-dan Qarabelbog' sohibiman, men bolajonim. Vitse-prezident taekwondo milliy attestatsiya. Nima savollaring bor? Ayt bolam menga. Yo'q, mana, demak, sport bilan shug'ullanib yurish, yosh katta bo'lsa ham yosh ko'rintirish kerak. Sport yoshni tanlamaydi. Sportga shug'ullangan odam ham muhabbatli, ham yosh, ham navqiron bo'ladi. Dunyoga tanitgan elimiz sport va san'at. Bolaligingiz qayerda o'tgan? Men Qashqadaryoga kutib turman, tog' darasiga o'tgan. Jig'alarga suvlarni bo'yida, daryolarni bo'yida, anhorlar bo'yida o'tgan. Sog'inasizmi bolalik? Muhammad Yusuf bir so'zi bor. Tuyoqlarni kech kim keladi? Lablaringdan o'p kim keladi? Yana qaytib ko'rgim keladi, bolaligim seni sog'indim. Yoshligimga qaytgim keladi. Ayt, bolalik sog'inmay bo'ladim, bolam. Mana qarang, 70 yil umr ko'rdingiz-da. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin, yuzlarga chiqib yuring. Shu yashagan umringizda eng shirin, haligi eng mazali davr necha yosh ekan? 18 yosh. 18 yoshimda sevganman. 18 yoshga sevilganman. Shu uchun ham Kamol Rahimov 18 ga kirmagan kim bor? Bog'lardan gul o'smagan kim bor? Tongda atirib gullarni olib, qo'shni qizga bermagan kim bor degan. 18 yoshda kimni sevgansiz? Xotinim Nozim Aldaxon. 47 yil bo'ldi. Endi nima qilay? Muhabbat, birinchi muhabbat. Abdulla Oripov birinchi muhabbatimni yozgandan keyin O'zbekistonda dong'i tanilgan O'zbekiston xalq ashirali Jo'rayev shu qo'shiqni bastalab aytdi. Siz ham bitta ijro qilib bera olasizmi shu qo'shiqni? O'tdi yoshlik zavq bilan, gohi to'polon bilan, gohida yaxshi bilan, gohida yomon bilan, ayron ham tushdi ba'zan, qalb bilan, iymon bilan. Men senga ishongayman, birinchi muhabbatim. Hoy, endi shu birinchi muhabbatingiz mana kampirizga Oynajahon ismlarini aytib sevgi sarf qo'ying. Eh, Mavludaxon, uchramasang yaxshi bo'lardi.
uçradın yok oldun balaga. Bir umurla bir isteymen seni. Kayge boray indi de boge. Olup gitgil ihtiyarım ne? Manam arkayından hem giterman. Olup gitsin o umur şeytan. Kaçan bu salinge giterman. Birinci bahar. Umuriz zal bo'lsin. Omon bo'ling, havas qildim sizga. Endi savos qilmaysiz, ilojing ham yo'qda bo'lam. Bunchalar zo'rsan, azizim. Sog' bo'ling. Adashgan sani shu turing, hammangiz. Kechki, assalomu alaykum. Jonim mani. Aha. Yaxshimisan qizim? Yaxshi yuribsanmi? Seni har kuni ko'raman, xudoim. Umring uzoq bo'lsin. Rahmat. Yaqinda oyijonim o'tdilar. Onalarni qasi g'animat ekan bolam. Seni har kuni ko'raman. Ey xudo, mana shu qizga uchratgan dedim. Niyat qilib chiqdim men. Nech yosh qarshilaringiz? 48. Farzandlaringiz? Nevaralarim bor. Bitta o'g'lim bor. 20 yosh. Doktorlik o'qiyapti. Aylanib yuribsiz bo'lsa. Yuribman. Qaysi xonadan qo'shiqlarni yoqtirasiz? Mana Ozodbekni yaxshi ko'raman. Qaysi qo'shiqlarni kuylaymiz? Mana onalar, otalarga, farzandlarga, hammasiga yaxshi ko'raman, eng yaxshi ko'raman. Imronni ham yaxshi ko'raman. Kelibdi qo'shiqlardan kuylasak. Ozodbek Nazarbekov. Yo'q, etam. Ko'chalar. Changay ko'chalar. Yorim keladi, chang kechalar. Baxtlimisiz? Baxtliman. Xudoga shukr, alhamdulillah. Yurganimga shukr qilaman. Katta qiz bo'ling, Asalim mani. Mana Asalim bo'la, mana Asalim. Bunchalar zo'rsan deymiz. Zo'r, bunchalar zo'rsan. Yur, rahmat, zo'rsiz siz haqiqatan ham. To'xtadimi? To'xtadi. Yaqqa. Masalan, oxim bor, yaqqa. Yo'q. Yo'q, yaqqa. Ani bola qatta. Hasu bola. Hey kimmi siz? Kemasan oldin. Bu yomon bola. Yomon bolami? Adresi versen bir boraman men. Shu reklamani kamaytirsan. Zo'r televizorim bor. Siz har kuni ko'raman. Mani bolani ham ko'raman. Ani uni kirligi ketdi bo'g'ir savollarni ham ko'raman. Assalomu alaykum. Joy bizga qoldi. Kelinglar mana tekinga. Ikkita narsa tekinga olsanglar uchun sizga ham qo'shib beramiz. Men Farinaga olayman. Reklama qilyapti o'zini. Evet, ketdik. Assalomu alaykum. Yanga, Sharofat xola. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Yes. Welcome to Uzbekistan. Yes. My name is Abbas. It's Project Bunchalar Zorsan. Where are you from? Estela. No. Where are you from? Guatemala. What? Guatemala. What is your name? Maria Andre. Estela. Estela. Yes. Oh, very nice. You beautiful. Yes, beautiful. I like it. Oh. Uziyam, malush ni shkelatdi bo'lib turibsiz ada opa. Please, in song you, music. Music? Yes. Mana, bola ekan. Reggaeton. Yeah, yeah. Wo, wo, wo. Munisa Rizayeva. Oya, oya, shekin asta, sen bizuz mana yuragi asta. Please, in song. She like it reggaeton. She like it reggaeton. In your language. Ah, yeah. Que lo cantas en tu idioma. Tushuntiramadim xullas. Ol, hammamiz bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsan. Okay. Bunchalar zo'rsan. Thank you. Okay. Welcome Uzbekistan. Ketyo, ketdik. Bir qaq ketamiz. Xayrlashamiz. Yo'q, Farina. Joy almashib olsak yaxshi bo'larmidi deyman. Bildirish kerak emas. Onajon, zo'r. Tez 1 2 3. Hop. Hop. Endi nima deydigan umiddaman. Endi yaxshi odam bo'ldingiz. Yeah, uzun bor ekan, Farina, qarang. Yeah, uzunga tegmang. Yo'q, bu haqiqiysi emas. Shaftoli ham haqiqiy emas. Ana. Limon ham haqiqiy. Bular ham xuddi sizga o'xshaganda, haqiqiy boshlovchimas. Qo'shilganingizga joyimizni almashib olamiz. Yo'q, hazillashdim. Kechiring. Demak, yo'q, kimdir yiqilib tushdi. Xo'p, ko'rsatuv tugadi. Hali bo'l Chorsu bozordagi suhbatlar. Juda ham ajoyib. Bilasizmi, mana shu bozorga kelsam, shu kayfiyatim ko'tariladi. Hamma samimiy, sotuvchilar, xaridorlar ham xuddi shunaqa. Albatta, endi mana shu bozorga yaqinda yashayman-da. Hali qarab turing, Chorsu bozori mening nomimga o'zgartirildi. Kirishga siz rasmingizni qo'yib qo'yaman. Mumkin emas. Mayli. Bo'ldi, joyimizni almashamiz. Tushundingiz, jahlim chiqardingiz. Bo'ldi, mana shunday. Ona bola ko'rsatuviga xush kelibsiz azizlarim. Demak, azizlar, ertaga ko'rishamiz. O'zingizni asrang. Omon bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Jahlim chiqarsangiz, yana ham baland oyoq kiyimli kelib kelaman, bo'yim o'stiraman yana. Farinaxon, bitta muammo bor. Siz boshingizni ehtiyot qiling. Nimaga? Yurganingizda samolyot pomolyot turilib ketishi mumkin.
خدا یاش بولا سیز دی بر برم سوالی بیاد اوچ میده پیپ دستمان دوچه ده